Qanista sumdagi oltinchi apkamlar. Apka, sizlara zo'ridan komplektni yomonini taxladik. Oltin suv sepilgan archamiz. Bu archamizni bo'yi 180 bo'ladi. Mana 4 xil razmeri bor. 180, 210, 270 bo'ladi. Bu narsamiz света muzikalar o'zinda, o'njiqlari o'zinda. To'g'ri borib toka diqsangiz, yonib turaveradi. To'g'ri, panda archani bir o'zini qo'yib bo'lmaydi. Didonlar uchun buni yanında qorbobomizni taxladik. Buni yanında qorbobomiz, qor momamizdan taxladik. Xohlagan archangizni erkataydan kelib olib xarid qilib ketasizlar. Pandani o'zi xizmat ko'rsatib yetkazib beradi. И tushunmagan joylaringizda archalarni birma-bir taqib, ozgina ochishib, ko'rsatib, yoqib berib ketadi. Ha, aytgancha, bu oltinchi akamlar emas, siz ham yarashadi. 1000 marta eshitgandan bir marta ko'rib, kelib xarid qilib ketishingiz mumkin. Erkatay sizlar uchun to'xtamaydi xizmatni.